bolalarning diniy ta'lim olishga jalb qilishi va bunday shaxslarni moddiy rag'batlantirilishi esa qonunga xilof diniy faoliyat bilan shug'ullanuvchi hujra va shaxslarning ko'payishiga olib kelmoqda. Taqiqlanishga kim loyiq? Islom huquq tizimining boshqa tizimlardan farqi usulda uning mutlaq olim bo'lgan zotning ilmiga asoslanganidir. Ya'ni barcha ilmlarning egasi o'ta hikmatli bo'lgan Allohning chiqargan yo'rig'i shubhasiz bexatodir. Shubhasiz manfaatlidir. Boshqa huquq tizimlar esa usulda turli narsalarni, masalan urf-odat, monarxning amri, deputatlarning ovozi, davlat rahbarining irodasini asos qilib olishi mumkin. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasining muqaddimasida mamlakat qonunchiligida qanday prinsiplarga asoslanishi ko'rsatilgan. Normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunda esa ilmiylik asosiy tamoyillar qatorida sanab o'tilgan. Ya'ni O'zbekistonda qabul qilinadigan har qanday qonun va qoidalar ilmiy asoslangan bo'lishi talab etiladi. Dar haqiqat, ilmiy izlanishlar natijasiga tayanadigan qonun qoidalargina jamiyatga haqiqiy manfaatni keltirishi, ura-urachilik yoki qaysidir mutasaddining bosaver o'zim javob beraman degan talabi bilan amalga oshiriladigan ishlar real hayotda halokatli oqibatlarni olib kelishi mumkin. Yaqin o'tmishimizda ilmiy asoslanmagan holda taqdim etilgan ana shunday qonun loyihalaridan biri qanday muammolarni keltirib chiqarganining guvohi bo'lgandik. O'shanda prezident Shavkat Mirziyoyev konstitutsiya loyihasidagi moddalar yuzasidan Qoraqalpog'istonda sodir bo'lgan tartibsizliklar ortidan deputatlarga qarata e'tirozim mana shu o'zlaring bosh bo'lib, o'zlaring uni tashabbus bilan chiqib, o'zlaring qo'l qo'yib, o'zlaring so'zga chiqib, o'zlaring tasdiqlagansizlar. Men har safar ochiqman. Nima telefon qilib menga aytmading? Mana shunday odamlar norozi va hokazo. Men ham odamku deb munosabat bildirgan edi. Dar haqiqat, qaysidir qonun tashabbuskorlarining o'ylamay, vaziyatni ilmiy o'rganmay, oqibatlarini hisoblamay qilgan tashabbuslari yurtimizda qanday katta xavfni keltirib chiqardi. Agar o'shanda deputatlar va qonun tashabbuskorlari aholining xohish irodasini haqiqiy ilmiy uslubda jamiyatshunoslik, siyosatshunoslik, psixologiya kabi fanlarning mos ilmiy tadqiqot usullariga tayangan holda taklif kiritganida bunday katta muammoning oldi olingan bo'lar edi. Bugun ham ijro organlari tomonidan deputatlar e'tiboriga konstitutsiyamiz bilan kafolatlangan milliy qadriyatlarimizning asosi bo'lmish diniy tushunchalarimizni o'rganishni taqiqlash va jazolash bo'yicha taklif ilgari surildi. Bu taklif normativ huquqiy hujjatlarning asosiy prinsipi bo'lgan ilmiylikka qanchalik tayangan? Bu taklif bosvor onasini emsin degan prinsip bilan qilinmayotganiga, balkim xalqimizning xohish irodasi va manfaatlarini nechog'lik ko'zlaganiga kim kafolat beradi? Farzandlarimizdan ilmlarning asosi, insoniylikning negizi, fitratimizning asli bo'lgan diniy tushunchalarimizni bunday cheklashning oqibatlari o'rganildimi? Ushbu taklif kelajakda jamiyatda qanday norozilik, noqulaylik, xudo ko'rsatmasin, undan katta muammolarni keltirib chiqarmasligi tahlil qilindimi? Shundoq ham chuqur o'ylanmagan holda qabul qilingan diniy mazmundagi materiallarni ekspertizadan o'tkazish to'g'risidagi qarorning noto'g'ri ijrosi tufayli qanchadan qancha begunoh, vatanparvar va kelajakka umidli yoshlarimiz jarima to'lab, vatanidan ko'ngli sovib ulgurdi. Qanchadan qancha odamlar, bilamiz, sizning materiallaringizda hech qanday muammo yo'q, lekin qonun ishlashi kerak degan javob bilan aybsiz aybdorlarga aylandi. Mamlakatda nafaqat bolalar, balki kattalarga ham bemalol diniy ta'lim olishga bo'lgan taqiqlar emasmi? Aslida vatanimizning minglab bolalarini Misr va Turkiya kabi davlatlarda sarson sargardon bo'lishga sabab bo'lgan. O'z yurtida bilim olgan qaysi bola chet elga ketadi? Bizning qudratli davlatimiz nari borsa 10-20 ming fuqaroga sifatli, nazoratli va turli buzg'unchi g'oyalardan omonda bo'lgan diniy ta'limni ta'minlab bera olmaydimi? Yoki nazoratchi tashkilotlarning bunga salohiyati yetmaydimi? Bugungi kunimizda jamiyatimizda eng katta ijtimoiy muammolarni keltirib chiqarayotgan, 100 minglab oilalarni yostig'ini quritgan, minglab yoshlarning bo'ynini arqonga ostirgan, o'zi qonunan taqiqda bo'lgan qimorbozlik sohasini tartibga solish uchun unga ruxsat berilmayaptimi? Berilyapti-ku. Nima sababdan endi betartib diniy ta'limni tartibga solish uchun unga ruxsat bermaymiz? Umuman, mendan nimani taqiqlash kerak, kimni jazolash kerak o'zi deyilganda, ilmiy asoslanmagan holda qonunchilikka taklif kiritishni degan bo'lardim. Shunday taklif bergan mutasaddilarni va unga ovoz bergan deputatlarni deb aytgan bo'lardim.
Axir buni ularning o'zlari bosh bo'lib, o'zlari tashabbus bilan chiqib, o'zlari qo'l qo'yib, o'zlari so'zga chiqib, o'zlari tasdiqlayapti-ku. Ularning o'zlari jamiyatda parokandalik, sansalorlik, tartibsizlik va norozilikka sabab bo'lyapti-ku. Mas'uliyat ana shular zimmasida bo'lish kerak emasmi? Ta'qiqlanishga ularning bu xatti-harakatlari loyiq emasmi?